Keldi, keldi. Men nima qildim bunga? Nima qildim men hozir masalan? Короче, maymunlar bog'iga keldik. Qirol maymun shu yerdami? Nima deysan? Bir og'iz gapim bor. Dana White bilan встреча qilamiz. Mana ko'rishadimi? To'rishimga til tekkizma, mazgi. Mazam qochirib qo'yaman, tushundingmi? Bir falokat bola tushdi insonga. Oshishim bir. Terlab ketganingizni qarang. Terlab ketganingizni qarang. Lekin taslim bo'lmaymiz. Xudoga shukr qilamiz. Ochmang! Hozir men qo'rqitsam kechasi uxlolmay chiqasiz-da siz. Mana maymunlar. Mana bolachasi qara.